Assalomu alaykum big film podpischiklari. Hamma tinchmi, sog'omon yuribdimi? Uzoqda yaqinda yurgan yaqinlarimiz, yurtdoshlarimiz O'tkir Hoshimovni Daftar xoshiyasidagi bitiklar kitobini ko'pchilik o'qigan bo'lishi kerak. Shuning ichidagi chiroyli so'zlar yanidan yig'ib oldik. Latofat Yusufga o'qib berdi shuni so'zlarini. Hamma hayotda ko'rib turgan, eshitib turgan voqealarga asoslangan holda yozilgan narsa. Sizlar ham eshitish tavsiya etaman, eshitib ko'ringlar. Agar shu narsalar sizlarga yoqsa, like bosinglar. Kanalda birinchi bo'lsangizlar, ulanib qo'yinglar. Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Eshitib ko'ringlar. Daftar hoshiyasidagi bitiklar. O'tkir Hoshimov. Ko'ngil. Odam hamma narsaga to'yishi mumkin. Boylikka, amalga ham, shon-shuhratga. Xudoning o'zi kechirsin-ku, hatto hayotga ham. Qarib churiganida omonatingni ola qol, yaratgan egam deydiganlar chin dildan gapiradi. Odam hamma narsaga to'yishi mumkin. Faqat bir narsaga. Mehrga to'ymaydi. Bu masalada shohu gado barobar. Holbuki dunyoda bundan arzon narsa yo'q. Bir og'iz shirin so'z, bir chimdim mehr kimni o'ldiribdi? Biz esa shuni ham bir-birimizdan ayaymiz. Qo'g'irchoq. Bu odam loydan yasalgan qo'g'irchoqqa o'xshaydi. Zamon sal o'zgarsa, boshidan jinday suv quyadi-da. Loyini iylab-iylab, o'zini qaytadan yasab, boshqa qiyofaga kirib oladi. Qattiqroq yomg'ir yog'sa, balchiqqa aylanib ketadi-yo. Oy va quyosh. Oy quyoshdan nur oladi. Quyosh qancha yorqin porlasa, oy shuncha tiniqlashadi. Erkak qancha mehr bersa, ayolning husni shuncha ochiladi. Odamlar bozor munosabatini baliqdan o'rgangan. Kattasi kichigini yeyaveradi. Xazina. Dunyodagi eng bebaho, ammo hamisha tekinga tarqatiladigan xazina bor. Bu ona mehri. Do'st. Do'st degani daraxt yaprog'iga o'xshaydi. Bahor chog'i behisob, kuz kelganda sanoqli. Yoshlik chog'i behisob, keksayganda sanoqli. Dono nodondan o'zini bir pog'ona quyi tutsa, hayron bo'lmang. Tarozining yukli pallasi bo'sh palladan pastroqda turadi. Inson. Inson shu qadar buyukki, uning fazilatlarini o'lchash dunyodagi eng baland tog'ning eng baland cho'qqisiga emaklab chiqish zahmati bilan teng. Inson shu qadar tubanki, uning illatlarini o'lchash dunyodagi eng baland tog'ning eng baland cho'qqisidan emaklab tushish zahmati bilan teng. O'tkir Hoshimov. Daftar hoshiyasidagi bitiklar.